Buxoro tumanining Podshohi mahallasidagi qishloq yo'lning 2.2 km qismi ko'p yildirki yo'lovchilar talabiga javob bermas, haydovchi va piyodalar avtotransport vositalarining harakatlanish uchun noqulaylik tug'dirayotgan edi. Endi esa bu masala ham bugun o'z ijobiy yechimini topdi. Mana shu bizning ko'chamiz 30-40 yillardan buyon asfaltlashtirilmagan edi. Loy, chang chiqishga insonlarni yuragi yo'q edi. Hozirgi paytda mana kuni kecha ko'chamiz asfaltlashtirildi. Bu bizning xalqimizga juda ham katta bir tuyona bo'ldi desak, mubolag'a bo'lmaydi. 2024 yilda tashabbusli budjet jarayonining birinchi mavsumida Qorolbozor tumanida esa jami 3.1 km loyiha qiymati 1 milliard 525 million so'mlik ikkita yo'l obyektlari tanlangan edi. Bugungi kunda tashabbuskorlar va mahalliy aholining talab va istaklari ovozlari asosida g'olib deb topilgan yo'l qurilish obyektlarida qurilish ishlari qizg'in davom etmoqda. Jumladan Qorolbozor tumanining Tinchlik mahalla fuqarolar yig'ini Jambul ko'chasi ichki yo'llarini ta'mirlashtirish, obyektda rejalashtirilgan 700 metr masofani asfaltlashtirish ishlari jadal ko'rinish olgan. Loyiha qiymati 313 million so'mni tashkil qiladigan obyektda hozirda birinchi bor innovatsion bazal setkasi ishlatilyapti. Bu yerda Buxoro viloyati bo'yicha birinchi marta yangi innovatsion texnologiya asosida bazal setkalar yotqizib, yo'l qilish nazarda tutilgan va o'sha mahsulotlarni olib kelib, biz hozir o'sha yangi texnologiyalar asosida ishlarni bajarmoqdamiz. Kelgusida Buxoro viloyati obyektlarida ham shu ishni qo'llaymiz. Yana bir ma'lumot. Bazal setkasi metal setkadan 4 barobar yengilligi va 3 barobar mustahkamligi bilan issiqlik va namlikka chidamligi, zanglamasligi uzoq vaqt o'zining mustahkamlik xususiyatlarini saqlab qolishi bilan ahamiyatli. Mazkur texnologiyani amaliyotda qo'llash asfalt mustahkamligini oshirishga, uning xususiyatlarini uzoqroq muddatda saqlab qolishga zamin yaratadi. Umuman olganda, mustaqillik shodiyonalari kunlarida amalga oshirilayotgan bu kabi bunyodkorliklar xalqimizning roziligi va minnatdorligiga sabab bo'lmoqda. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.